Tunda uyquga to'ymagan odam kun davomida ko'proq yegulik iste'mol qilishga moyil bo'ladi. Negaki tunda uxlaganida yetarlicha olmagan energiyasini u kun davomida oziq orqali oladi. Supermarketda pul tejashni istasangiz, terib qo'yilgan mahsulotlarga tegmang. Mahsulotni qo'lga olib ko'rish uni sotib olishni 95% oshiradi. O'zbekistondagi eng baland inshoot Toshkent teleminorasining balandligi 375 metr bo'lib, dunyodagi eng baland 12-chi teleminora hisoblanadi. Inshootning og'irligi 6000 tondan tashkil etadi. Eng qimmat shchotkasi 4,5 ming dollar. Dunyodagi hozirgacha yetishtirilgan eng katta tarvuzning vazni deyarli 90 kilogrammni tashkil etadi. Rasmdagi tarvuz ayni u tarvuz emas. Dunyodagi eng uzun ildizli o'simlik Afrika fikusi hisoblanadi. Uning ildizi 120 metrgacha cho'zilib ketgan. Dunyodagi eng uzun soqol Hans Langstenga tegishli bo'lgan. Hans 1927-yilda vafot etgach, soqoli o'lchanganida 5 metr 33 santimetr uzunlikni tashkil etgan. Yaponiyalik Miyako Sonoda va Masao Matsumoto eng keksa er-xotin hisoblanadi. Ularning bir-biriga yoshini qo'shganda 211 yoshni tashkil etgan. Eng ko'p jarohatlangan futbolchi zamonaviy futbolning o'ziga xos shisha futbolchisi, ya'ni ko'p jarohat oluvchi futbolchisi Aren Robin hisoblanadi. U faoliyatining 3,5 yilini jarohatga o'tkazgan. Abu Dabi valiahd shahzodasi Shayx Muhammad Nahoyon va uning kelini Malika Salama 1981 yilda eng qimmat to'y bo'yicha dunyo rekordini o'rnatdilar. To'yxona 20 mingdan ortiq mehmonlar uchun qurilgan bo'lib, to'yda arab va Afrika qo'shiq va raqs guruhlari 34 ta shaxsiy samolyotda olib kelingan. Va shahzodalar, amirlar, shahlar va elchilar oldida parad qilingan. To'yning umumiy xarajati 100 million dollarni tashkil etgan. Mutaxassislarning fikriga ko'ra 2050-yilga kelib yerda deyarli 1 million turdagi hayvonlar nobud bo'ladi. Quruqlikning 75% okeanning 40% va daryo suvlarining 50% allaqachon inson faoliyati tufayli tanazzulga yuz tutmoqda. Tub yulduzi yerdan 447 yorug'lik yil uzoqlikda joylashgan. Bu degani yulduzdan chiqqan nur bizga 447 yildan so'ng yetib keladi. Osmonda hozir qutb yulduzining portlashini ko'rsangiz, bilingki, asli yulduz 447 yil avval portlagan. Shotlandiya dunyodagi eng go'zal mamlakat sifatida tan olingan. Aytgancha bu ko'prik Harry Potter filmidagi Hogwartsga olib boradigan yo'l hisoblanadi. Krubere, Voroniya, g'ori bugungi kunda dunyodagi eng chuqur deb hisoblanadi. Abxaziyada joylashgan ushbu chuqurlik 2196 metr.